puta blanda. Usted la mejor de tu hermana. Ya se va a gustar, man. You know,
kasrik kunlar ko'proqsin. Erkak va ayollar, katta yo kichik, duo qiling, essin mayin bir savob, ham ruhni, tanani pokiza tuting. Yer yuzidan ko'tarilsin korona vabo. Hech qanaqa vabo bo'lmasin. Deyamagan mana shunaqa chiroyli to'ylar bo'lsin.